Konkursda qatnashib, podpiska tashlash joningizga tegdimi? Bu safar bizda boshqacha bo'ladi. Hech qanday layk, kommentariy va podpiska tashlash shart emas va bizda hech kim yutqizmaydi. Bizning asosiy sovg'alarimiz 5 ta iPhone 12, 5 ta iWatch va 10 ta naushnik. Undan tashqari barcha ishtirokchilarimizga sertifikatlar, sovg'alar hammaga yetadi. Bizdan atiga 20 000 so'm evaziga belgilab qoldirilgan Instagram yoki Telegram orqali ro'yxatdan o'tishingiz shart. Ro'yxatdan o'tish soni chegaralanmagan. Qancha ko'p harakat qilsangiz, shuncha sovg'a yutib olish imkoniyatini qo'lga kiritishingiz mumkin. Bu konkursimizda faqat O'zbekistonda yashovchilar qatnashishi mumkin. Barchaga omad.